Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Kirib kelayotgan ayollar bayrami bilan sizni muborakbod etaman. Sizga o'z o'rnida men ham sizni tabriklayman. Rahmat. Sizga avvalambor sihat salomatlik. 2020-yilda mana pandemiya bilan bog'liq vaziyatlarda inson shuni tushunib yetdiki, sog'liq avvalambor birinchi o'rinda ekan bu hayotda. Sog' salomat bo'ling. Rahmat. Ruxsat bersangiz, endi suhbatimizni boshlasak, suhbatimiz norasmiy tarzda bo'ladi. Birinchi savolim shundan iboratki, nima uchun ichki ishlar organlari, nima uchun ichki ishlar organlaridagi yo'l harakati xavfsizligi xizmati tanlov, nima uchun bunday tanlov? Bu xizmatga kelib qolishga ham bir nimalardir sabab bo'lgan. Albatta, huquqshunos bo'lishni orzu qilganligim sababli o'sha paytlarda qizlarni ishga qabul qilayotgani haqida e'lonlar bo'lgan. Shu e'lonlarga asosan eski sobiq komsomol tashkiloti degan narsa bo'lardi o'z paytida. O'sha tashkilot orqali shu tizimga kelib qolganman. Chunki huquqshunoslik darajasiga yetish, o'qishga kirish uchun albatta shu tizimga yaqinroq bir xizmatda ma'lum bir muddat ishlash kerak bo'lgan. Bu sirtdan o'qiladigan o'qishga. Demak, qaysidir institutni bitirmasdan siz avval ishlab, keyin yuridik institutga kirsangiz bo'lar edi. U paytda universitet bo'lgan. Universitet qoshida yuridik fakulteti bo'lgan. Toshkent davlat universiteti. Toshkent davlat universiteti. Fakultet yurisprudensiya. Shunaqa deyiladi. Huquqshunoslik. Huquqshunoslik. Huquqshunoslikda ko'proq tartib-intizom, menimcha shu insonlarni huquqlarini himoya qilish, qayerdadir tushuntirishmi? Hozir bu yerda yo'lda turadigan xodimning asosiy roli bu yo'lni xavfsizligini ta'minlab barchaga. Lekin kimnidir jazolash? Albatta. O'zi xizmatda o'zi shu narsani aytib turibdi. Kimdir qoidani buzsa, albatta ogohlantirilishi mumkin. O'z davrida shunaqa ogohlantirish ishlari bo'lgan. Qoida buzishganda u paytlarda talon kiritilgan bo'lgan. Talonga atmetka qo'yib berish mumkin bo'lgan. Bir yilda 2 marta qoida buzsa, 3-chi martasida imtihon tariqasida tekshiruvdan o'tkazilgan. Buni hammasi qanaqangidir zaminida shu haydovchini to'g'ri yo'lga yo'naltirish yo'lida qilingan ishlar deb o'ylayman hammasini. Tizimga kirdingiz? Kirdim. 1976-yilda kirdim. 1976-yilda. U davrlar boshqacha bo'lgan. Bir qanday tur tanlov bo'ladimi yoki a'loga bitirganlarni olishadimi? Yo'q, konkurs e'lon qilishgan. Qizlarni qabul qilish uchun. Konkursni kriteriyalari nimadan kelib chiqqan holda mana sog'ligingiz to'g'ri kelish kerak, bo'yingiz to'g'ri kelish kerak. O'tgan suhbat oralig'ida bo'lgan savol-javoblar nimalagadir tayyorlanar edi, kadrlar bo'limi tayyorlar edi. Hozirgi kunda test bilan olishyapti ko'pchilik. U paytda unaqa narsalar bo'lmagan, faqat savol-javob muloqotlar bilan tibbiyot ko'rigiga jo'natilib, sog'liq to'g'ri kelsa qabul qilishgan. Ko'p bo'lganmi xohlovchilar? Endi yo'q, unaqa deb ham ayta olmayman. U paytlarda hamma ham ishlayman deb kelmasdi organga. Endi sizdan tashqari bu bir batalyonda ayollar batalyoni sizda divizion bo'lgan. Divizion. Divizionda vzvod. Maxsus divizionimizda vzvod bo'lgan. Qizlarni vzvodi 5-chi vzvod deb hisoblangan. 30 taga yaqin qizlar bo'lgan, har xil millat vakillari. Ruslar, o'zbeklar, qozoq qizlarimiz bo'lgan, tatar qizlarimiz bo'lgan, koreys qizimiz bo'lgan. Hozir ham ular bilan muloqotdamisiz? Albatta, ko'pchiligi bilan gaplashib turaman. Bitta koreyanka qizimiz bor, ular bilan gaplashaman. Bitta o'zbekcha qizimiz bor, ular bilan gaplashib turaman. Muloqotdaman ular bilan. Usiz bo'lmaydi. Yo'lga, chorrahaga turdingiz. Turdim. O'zingizsiz yoki o'zingiz emasmi?
bitirib chiqqandan keyin? Albatta, maxsus kurslarni bitirguncha biz ustoz va shogirdlar bo'lganmiz. Biz bir o'zimizni qo'yishmagan, haligi nima desam ekan, o'shalardan saboq olish uchun bir kattaroq yoshli insonga bog'lashadi. Shunda o'rgatadi. O'qishni bitirib chiqqaningizdan keyin albatta endi o'zingiz bu yog'ini olib borishingiz kerak-ku. O'zingizni holatingizdan kelib chiqqan holda. Murabbiy bilan ishlashingiz baribir osonroq bo'ladi. Albatta. Mustaqil chiqqaningizda. Mustaqil chiqqaningizda javobgarlikni ko'proq his qilasiz. Xizmat o'tab turgan joyingizni tashlab ketmaysiz. Sizga almashtirishga xodim kelmagancha. Siz shu atrofda ma'lum bir qismiga javobgarsiz. Birorta hodisa yoki birorta holat yuzaga kelsa. Bu narsa uchun, demak, chidamlilik ham bo'lish kerak. Albatta, albatta chidamli bo'lishingiz kerak. Keyin nima desam ekan, hamma atrofga qarab anglash kerak. Nima bo'lyapti, nima qo'yyapti, hammasiga razim solib shu bir sistema ekanda bu ham shunaqa. Mustaqil chorrahida ish faoliyatini olib borish, lekin hayajon ham bor-ku. Albatta. Hayajonda bir nimani o'tkazib yuborish bu holat. Endi bir nimani o'tkazib yuborish deganda huquq buzarligini-da albatta. Huquq buzarligini o'tkazib yuborish. A keyingi chorrahada yana bitta sherigim borlar-ku. Mana. Qo'limda ratsiya bor-ku. To'g'ri. Ratsiya orqali demak, xodimalar bilan, boshqa xodimalar bilan aloqa. Muloqot, aloqa bor. Mana, demak, avvaldan bor narsa ekan bu. Albatta, lekin biz xizmat o'tagan joylar hozirgi kunda katta rahbarlarimiz deymizmi? Katta rahbarlarimizni yo'nalishida turardi qizlar. Namunali divizion ayollar. Ayollar vzvodi. Maxsus yo'llarda turardi. Albatta, ratsiyadan foydalanilardi. Kim qaysi yo'nalishdan qayoqqa qarab kelyapti? Shu xodim o'zini yo'lini ochib tayyorlash, yo'lni tayyorlash. Albatta. Biz xizmat o'tagan davrimizda Glinka 44 ko'chasida xizmat o'barish uchun ertalab yo'riqnomaga kelardik 7 da. Qizlarni turgan holatini komandir vzvodimiz bilan, komandir divizionimiz albatta ko'zdan kechirardilar. Chunki bizni aholini ichiga, xaloyiqni orasiga ishga yuborishyapti. Ko'rishar edi-da, sochlari noto'g'ri holatda bo'lgan. Yubkalari kalta bo'lgan, xizmat kiyimini buzgan, xizmat holatini buzgan xodimlarni ishga qo'yishmasdi. Sochingizni to'g'irlang, yig'ing, yoyilmasin. Qo'lingizda taqinchoqlaringiz bo'lmasin. Yubkangiz tizzangizdan ikki barmoq pastda tursin degan tartib intizomlar bo'lardi. Keyin agar biz tomonimizdan qanaqangidir azgina yo'nalish bo'yicha buzilish holatlarimiz bo'lsa, shunday holatlar bo'lganki, Glinka ko'chasiga chiqib, bu chorraha bilan narigi chorraha o'rtasida ertalab shagat qilgan kunlarimiz bo'lgan. Marsh. Masofa qancha bo'lgan shu? Endi qarang, Shota Rustaveli bilan Nukus ko'chasini hozir oralig'ini oling. Bu bizni Glinka ko'chasini eng asosiy ko'chasi bo'lgan. O'sha oralig'da yurardik. Marshirovka bir marta. Ha? Yo'q, qaytishi ham bormi? Bir taraflamami? Bir tomonlama? Yo'q, borardik, kelardik. Bu ham tarbiyaviy usulli bitta yo'li. O'zimizni plastda ham shunaqa holatlar bo'lardi. Nimadirdik, bir kishi hamma uchun, hamma bir kishi uchun. Kimga kelgan fikr bu? Ayollar divizionini tuzish. Kim biladi? 73-chi yillarda menimcha Toshkentda Rigani, meni eshitishim bo'yicha endi bu. Aniq bir narsa deya olmayman. Riga opti degandek gap eshitganman. Shu rejiskiy opti bo'yicha Toshkentda ham qizlarni ola boshlashgan ishga. Mas'uliyatli xizmat. Albatta. Chunki markaziy ko'chalarda tura bilish, markaziy ko'chalarda xizmatni olib borish. Hozir mana aytib o'tganingizdek, davlat arboblari o'tishi mumkin. Respublikamizning birinchi shaxslari o'tishi mumkin.
kechayu kunduz turish kayfiyatingiz bormi yo'qmi? Bu har xil vaziyat. Endi sovuq, issiq. Sizga aytsam, bu mas'uliyat, bu xizmatchilik-ku, bu ish-ku. Xohlasangiz, xohlamasangiz, ishda odam o'zini qanaqangidir holatda tuta bilish kerak. Eta turib uni tashab ketib bo'lmaydi. Birinchidan javobgarlikni ham his qilish kerak. Har bitta odamga o'ziga qarab savol javobini qilish kerak. Kimgadir bu savol javob yoqadi, kimgadir bu yoqmaydi. Odam ozgina psixolog ham bo'lish kerak ekan. Chorraqada turibsiz. Bir xilla hayratda qolish mumkin. Bir xilla bir nima iltifot bildirib ketishi mumkin. Albatta. Haydovchi bo'ladimi, piyoda bo'ladimi? Lekin kimdir negativ ham qarash mumkin bunga. Ayol kishi turibdi. Ayol kishi turibdi. Nima uchun ayol kishi? Ayol kishi bilan erkaklar ko'p ham gaplashishni istamasdi. Chunki ayollarda qat'iyatlik shu turgan. Har bir xodimimizda qat'iyatlik, hammasining o'zini xarakteri bu haligi turganidan o'zida bir anaqa his qilishib, ayrimlarni haligi dokument top kelganda qo'llari nima desam ekan, salpal titrab turishi mumkin. Hayajon bo'ladi. Hayajon bo'lishi mumkin. Kelgan sayyohlar hayratlanib qarashi mumkin. Shunaqa holatlar ham bo'lgan. Turganingizda haligi yozda jaziramasda tursangiz, qop-qora bo'lib ko'rinasiz. Ularga bir balki boshqacharoq ko'ringanmikan? Kim biladi, o'sha hayratlanishlar bo'lardi. Menimcha hozir tursangiz ham yugurib borib oldingizga selfi qilish boshlabdi. O'sha vaqtlarda bo'lgan shunaqa voqealar kelib, sizni rasmga olib yoki birga rasmga tushinglar deb. Endi sizga aytsam, bo'lgan, lekin u paytlarda bizni haligi hujjatlarimizga asosan o'zimizdagi biz chet el fuqarolari bilan ham suhbatlashmaysizdik. Bizni o'zidan o'zi kelib bir suratga olishi yo videoga olish degan narsalari bo'lgan emas. Bo'lgan emas. Olishsa ham balki yashirincha olishgan bo'lishi mumkin. Ochiqchasiga oldingizga kelib olib keta olmasdi. Mumkin emas. Nigora Jo'rabayeva xizmatda qat'iyatli demak, mas'uliyatli xodima. Uyda qanaqa ayol? Bu holatdan chiqib ketish ozgina qiyinroq bo'ladi. Shu haligi ko'chada qat'iyatli bo'lib, uydaligi bo'shashib o'tirsangiz ham bo'lmaydi. Ayrim paytda qattiq qo'lam bo'lish kerak. Ayrim paytda talabchan ham bo'lish kerak. Yo'l harakati qoidalariga rioya qilish, amal qilish bu oiladan boshlanishi kerak. Bu fikr sizga albatta qanchalik to'g'riligi bor. Ko'chaga chiqqan har bir o'quvchi, har bir yosh bola u bu narsani bilsa, o'ziga yaxshi, sog'ligi uchun, ota-onasini manfaati uchun to'g'ri yursa, mashina kelayotgan yo'llardan o'tmasa, albatta o'ziga yaxshi, o'zini sog'ligiga yaxshi. Hozir qancha-qanchalarni mashina turtib ketyapti. Etbetlari latiyapti. Bu ham nimanidir tashvishi-yu. Shuning uchun bolani uydan, bog'chadan, maktabdan albatta o'rgatib borish kerak shu yo'nalishga. Men bilishimcha siz o'zingiz ham haydovchi. Albatta. Yo'l patrul xodimi. Yo'lni boshqarayotgan. Yo'lni boshqarayotganda bir qaysidir qo'l harakatlari sal noto'g'ri bo'lib ketgandami? Shuni bir o'tayotganda unday emas deb o'tib ketgisi keladi mashg'ulligingiz keladimi? Ayrim paytda ko'rsam anaqa nima desam ekan? Yoqimli bo'lmaydi. Yoqmaydi sizga. Yoqimli bo'lmaydi. Endi aytishga tushib ayta olmaysiz. Bu birinchidan, ikkinchidan bu menimcha ustoz ko'rmay harakat qilishayotganidan deb o'ylaymanda. Bizni o'z paytida ustozlarimiz ishxonamiz bo'lardi-ku. Vizvod. Qizlarni vizvodidagi xonada trilyaj turardi. Qaysi birimiz noto'g'ri qo'l harakat qilsak, albatta kelib o'sha yerda o'zimizni ustimizdan ishlardik. Bir-birimizni xatoyimizni topardik.
to'g'riladik. Yo'l harakatini boshqarishdagi maxsus moslama. Muzeydagilarni olib chiqdik va hozirgi zamonaviysi. Qaysi biri birinchisi bo'ldi? Qaysi biri? Endi men sizga aytmoqchimanki, bundan oldin dumaloq disk bo'lgan. O'rtasi qizil, chekkasi oq. U birinchisi. Bu 77-78-yillarda. Undan keyingisi yog'ochlik bo'lgan. Yog'ochlik. Bu yengilak. Ha, yog'ochlikdan keyin men bunaqani hali ikkita katta batareyada qo'yiladigani bo'ldi. De? Hozir endi zamonaviysi, hozirgisi ha. Buna... Zamonaviysi mana shu oxirgi foydalanilayotgan ish quroli. Chirog'i ham bor, pushtaga o'ziga o'rnatilgan. Endi bu qulaylik yaratilyapti xodimlarga hozirgi. Qulaylik, lekin bu bilan yo'lda turish, yo'lni boshqarish qo'l charchab ketadi-ku. Endi buni bu... maxsus treningovkalar bo'lgandir. Albatta. 3 oylik tayyorlov kurslari bor-ku. Ishga kelgandan keyin hozir hozirgi paytda xodimlarni to'g'ridan-to'g'ri gayiga olmaydi. Boshqa xizmatda ozgina vaqt mehnat qilishi, xuddi shunday forma kiyishib mehnat qilishi, keyingina gayiga o'tishib, gayi yo'nalishi bo'yicha haligi maxsus kursini tugatishadi. O'sha maxsus kurs tugatilganda hammasi o'rgatiladi shu narsalar. Qanday boshqarish? Bu mohiratiga ham bog'liq. Mana, bu zamonaviysi. Albatta. Sizni mashhur bo'lib ketgan rasmlaringiz bor, fotolaringiz bor. Lekin jizlan bunaqa emas. Qaysi? Bunchi bunisida, plastmassasi bunisida. Bunaqasi bor, diski bor. Diski bor. Xo'p, mana bunaqasi. Qo'llaringiz sog'inmadimi? Jizlani. Albatta sog'inadi. Marhamat. Bu mana mutaxassisligim bo'yicha-yu. To'g'ri. Qo'llarim albatta sog'inadi. Qarang, chaqqonlik bilan olganingizni men buni hozir taqib, ko'rib, siz ajoyib. Yo'nalish bo'yicha? Ajoyib, ajoyib, lekin mashhur rasmingiz yana bor tepada ko'tarib turganingizni. Albatta. Bu haydovchini hammasini jalb qilish uchun diqqat ishorasi. Xo'p. To'rtta tomoningizda yo'nalayotgan transport vositalari hammasi bu holatda to'xtaydi. Keyin holatga qarab, qaysi tomonda transport vositasi ko'p bo'lsa, o'sha yo'nalishga qarab ochasiz. Bitta buni o'zi ishlamaydi, ikkinchi qo'l ham ishlab turish kerak. Ikkinchi qo'l ishlab turish kerak. Ha, mana qo'lingiz bilan ko'rsatasiz. O'tinglar deb. O'ting deb. Agar yo'lda bu yoqqa ochadigan bo'lsangiz, bu tomonga ko'rsatasiz. Yo'nalishi yo'q, yopiq. Va g'oyatda jozibali. Siz tarafdan qilingan hozirgi harakatlar. Kesdan ham chiqib ketganga o'xshaydi ayrim holatlar. 37 yillik faoliyatingiz ichki ishlar organlarida. Har qanday vaziyatda. Issiq kunda ham, sovuq kunda ham, kunu tunda ham farzandingizni balki sog'lig'i bo'lmaganda siz buvisiga yoki bog'chasiga qoldirib xayolingiz farzandingizda, lekin siz o'zingiz chorrahada turibsiz. Mas'uliyatli vazifalarda bu bir fidoiy xizmatdir. Sizni bu fidoiy xizmatingiz sabab bo'lgan muhtaram prezidentimiz tomonidan taqdirlangansiz. Medal bilan. Shu haqda. Birinchidan bizni to'g'ridan-to'g'ri rahbarimiz bo'lganlar. Militsiya podpolkovniki Yo'ldoshev Abdumalik Afovich. Ularni Alloh rahmatiga olsin. Shu inson har bitta holatimizga ham javob berardilar, ham dars berardilar. Ikkinchi rahbarim divizionimizni, maxsus divizionimizni boshlig'i rahmatli Alijon Allashevich bo'lganlar. Hozir bunda o'ylab qarasamki, shu rahbarlarim vizvod komandirimni talabchanligi bo'lmasa, balki mendan bunaqa odam yaralmagan bo'larmidi. O'shalarni saboqlari, o'shalarni ko'rsatmalari, qo'yilgan talablar hammasi shu darajaga olib keldi deb o'ylayman men. Demak, rahbarning talabchanligi bu faqat
qo'l keladi. Albatta. Bu faqat yaxshilikka. Yaxshilikka qo'l keladi. Albatta, mana yomon bo'lganim yo'q, albatta. O'shalarni yordami bilan shu darajaga yetdim. O'qidim, unvon oldim. Shu ishxonada ishlab uyli bo'ldim. Bu ham e'tiborli, kimlarnidir tomonidan qilingan e'tibor. Ularni talabchanligi orqasidan meni o'zimni, mehnatimni ko'rsata bilishim deb o'ylaymanda, bu yerda ota-onamni ham o'g'itlari meni qo'llab-quvvatlab. Demak, qanchalik xizmat fidoi bo'lsa, shunchalik e'tibor ham bo'ladi. Albatta, albatta. Davlatdan talab qilishdan oldin siz o'zingiz davlatga berishingiz kerak, demak. Albatta. Davlat uchun mehnat qilish kerak, xizmat qilish kerak-da, keyin rag'batini olib, bizga o'xshab nafaqada o'tirish kerak. Hozir sizni ko'rib turgan barcha tomoshabinlarga yo'l harakat qoidalariga amal qilishlari, rioya qilishlari qanchalik zarurligini aytib o'tsangiz, haydovchilarimizga iltimosim shundan iborat dediki, ertalab yo'lga chiqqandan keyin kechqurun uyga sog'-omon qaytishdi. Ko'z oldilariga keltirib, yo'l harakati qoidalarini buzmasliklarini va xodimlar bilan ko'chada tunu kun xizmat o'tayotgan xodimlar bilan munosabatlari yaxshi bo'lishini istab qolardim. Bugungi mehmonimiz Chorraha malikasi, aslida Ichki ishlar vazirligi faxriysi Jo'rabayeva Nigora Abdurahmanovna. Nigora Abdurahmanovna, sizni ayollik bayrami bilan, 8-mart kuni bilan chin yurakdan muborakbod etaman. Faqat yaxshi-yaxshi sizga niyatlar, faqat chiroyli tilaklar. Baxtli bo'ling. Bayramingiz muborak. Rahmat. O'zingizlarga ham muborak bo'lsin. Taklif qilganingiz uchun katta rahmat.